kiyimsiz ko'rgan ekan, bilmayman. Qatta shunaqa ahvolda ko'rib sevib qolganman. Sizlarga nima qilishni bilmayman. O'zini men shu yerda yugurib birinchi o'zimga aytganman. Opa, qaynatam shunaqa deyaptilar, qarang. Bizdan uje qaynatam ko'zi boshqachada. Ikkalam iloji bo'lsa o'zlarni qo'shmasalar-da shu joyda, chunki o'zlariga aytib qo'yadi degan. O'zingiz nima dedilar shu gapdan keyin? Yur, sanman orqamdan qolmagin. O'z jigar bandi, o'z farzandini keliniga, o'zini qiziga, ya'ni tegajonlik qilgani qaynota. O'z keliniga massaj qildirib, uni zo'rlamoqchi bo'lgan qaynota. O'z keliniga yomon ko'zda qarab, uni yalang'och yurishiga majburlagan aynan o'sha yana qaynota. Aziz yurtdoshlar, ushbu video dahshatli va albatta muhokamaga loyiq video. Ayniqsa bu mavzu televiziyada ketgan. Bemalol ko'rishingizni tavsiya qilaman va albatta bu videoda qaynota, kelin va boshqa shularga o'xshagan insonlar tomosha qilyapti. Chiroyli oqilona fikringizni kommentariyaga yozib qoldirishingizni iltimos qilaman. Va albatta jamiyatimizda bunday xoram insonlar yoki bunday xoram ishlar bo'lmasin degan yaxshi niyatli insonlarimiz bo'lsa, like bosib ovoz berib qo'ysin. Shu like'ga qarab qanchalik insonlarimiz o'zgargan, o'zgarmaganligini ko'rib bilib olamiz. Yoki aksincha, menga farqi yo'q deydiganlar bo'lsa, mayli, sizlarda ham haqqinglar bor. Dislike bosib o'z ovozingizni beringlar. Aziz yurtdoshlar, hayron bo'lmang, ataylab ikkalasini ham bosmagan insonlarga. Ular shunday zixna ichqori insonlar hisoblanadi. Men gapimdan qaytmayman. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiy va siz aynonda Max Madiyev kanaldasiz. Sizlar bilan va agar kanalda mehmon bo'lsangiz, yagona iltimosim obuna bo'lishingizni iltimos qilaman, chunki kanal sizlarga xizmat qiladi faqatgina. Xo'p aziz yurtdoshlar, kuni kecha bu videoni ko'rib shaxsan o'zim hayron bo'ldim, hayratlandim. Chunki bir tarafdan televiziyada ketayotgani bo'lsa, ikkinchi tarafdan qaynota o'z keliniga yomon ko'zda qaragani. Hozir videoda o'zingizlar ko'rasizlar va albatta sizlar ham menga o'xshab jahlilar chiqishi mumkin va sizlar ham menga o'xshab kommentariyada mard bo'lsangiz muhokama qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu orada kommentariya siz uchun ochiq. Maslahatlaringizni ham yozib qoldiringlar. Kelin nima qilsin? Qanday maslahat berasizlar yoki bu oddiy holatmi? Hamma-hammasini yozishingiz mumkin bo'ladi. Befarq qolmanglar aziz yurtdoshlar, chunki aynan sizlarning muhokamalaringiz juda ko'p narsani hal qiladi. Buni 100% sizlarga kafolat beraman. Demak, aziz yurtdoshlar, hozir ko'p gapirmasdan o'sha videoni birgalikda tomosha qilamiz. Undan keyin nima deydi? Maqsadga o'tamiz. Marhamat. Bir kun o'sha abitdan keyin hech kim yo'q. Qaynanam ko'cha deydilar xotinlar bilan, men hol shipirvasam. Xonalarini eshigini ochdida, sen bu yoqqa kelgin dedilar menga. Ha, nima desam? Bu yoqqa kel dedilar. Uje ko'z boshqacha, uni men endi ayol kishi baribir sezamiz. Nima demasiz desam, bu yoqqa kel, qo'lingdan bitta o'p dedilar. Bu yoqqa kelib xonaga chaqirib oldi, chaqirmoqchi edilar. Men aytdim, bor yo'q qoldi, men urushib ketdim-da. Ko'chaga chiqib, o'zining qizini chaqirdim. Uni o'sha kuni lekin qaynanamga ayta olmadim. Yana ertasi kuni erim yo'q, qaynanam uyda edilar, o'zining bor edi, qaynakam bor edilar. Oshxonada ovqat qilayotgan joyimda menga kelib, men seni yaxshi ko'rib qoldim, men seni sevib qolganman. Sen o'sha kimsiz ko'rgan ekanlar, bilmayman. Qatta shunaqa ahvolda ko'rib sevib qolganman. Dedilar, nima qilishni bilmayman. O'zini men shu yerda yugurib birinchi o'zimga aytganman. Opa, qaynatam shunaqa deyaptilar, qarang. Bizdan uje qaynatam ko'zi boshqachada, ikkalam iloji bo'lsa o'zlarni qo'shmasalar-da shu joyda, chunki o'zlariga aytib qo'yadi degan. O'zingiz nima dedilar shu gapdan keyin? Yur, sanman orqamdan qolmagin. Faqat o'sha endi uyda ishi bor edi, o'shanda o'zini faqat orqalardan yugurib yurdim, endi shu qolmay yur deb orqamdan orqalardan yugurib yurardim men. Edi o'zingiz u xonadonga tushganlariga 10 yilcha bo'lgan. Unaqa voqea kuzatilmagan ekanmi, so'rab ko'rmadingizmi? Bizda bo'lmagan deyishdi. Muxlisaxon, o'sha oyoqlarni yuvdirishlari, yo bo'lmasa boshqacha bir holatlar ham bo'lgani rostmi? Bir ikki marta o'sha mazalari bo'lmay boshlari aylangan paytda yuvib qo'yar edim, keling. Tabiiy holat, kelinlikni burchi. Endi to'g'ri, men ham siz lekin buni biroz noto'g'ri tushunib qolmadingizmikan? Yo'q, chunki mana o'g'illar uyda bo'lsalar ham, yo'q, sen qilmaysan bu ishni dedilar. Menga buyurardilar. Ha, siz qilishingiz kerak. Faqat men qilishim kerak edi. Keyin uje boshlandi, men mana o'tirgan bo'lsalar, oyoqlarimni olayotgan bo'lsam, yelkamni silash, mana shunaqa odatlaridan keyin men uje mushtiyam. Boshida tabiiy deb qabul qilgansiz. Ota deb. Ota deb. Turmush o'rtog'ingizga aytganda nima dedilar ular? Ular ko'rib turgan holatlarida ham
Indolmagan. Indolmasin. Ota, endi siz qachon oiladan ketishga jazm qildingiz? U oila bo'lmay qoldi. Qaynatam, "Men sen bilan gaplashmayman, sen men bilan gaplashmaysan" dedi. Ishonishmadi sizga. Hech kim qaynonangizdan, hatto turmush o'rtog'ingiz ham ishonishmadimi? Ishonmaganlarda kechasi janjal bo'lsa ham dod. Gapirdilar shu gapni, desam borsandagi xotinim yo'q, yarim kechasi ko'chaga haydaganlar. Bolam uxlab yotdi. Men qayerga boraman hozir? Desam, dadamga tuhmat qilasan dedilar. To'g'ri, qattiq janjal bo'lib ketgandan keyin qaynatam bilan ham urushdilar. O'z bular kelgan dada nima qilganingiz bu? Kelib mani xotinimga osildingizmi? Ko'chadagi bo'lsa ham. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, bundan bir necha kun oldin, hatto kecha desam ham bo'laveradi, bir kun avval o'z qizini zo'rlagan otani sizlarga ko'rsatgan edim. Uzmax kanalida qo'ygan edik, joylagan edik. Ko'rganlar bor, balki ko'rmaganlar ham bor. O'tib ko'rishinglar ham mumkin. Uzmax kanalimda turibdi. To'g'risini aytaman. Avvallari mana YouTube'da men 4 yildan beri xizmat ko'rsatayotgan bo'lsam, avvallari bunaqa mavzular oyda bir, yilda bir chiqardi. Balki bunday holatlar ko'p kuzatilgan, lekin YouTube'ga juda ham kamdan-kam chiqqan. Chunki odamlar bu isnod olib chiqish olmagan. Chunki bunday holatlar menimcha haqiqatan kam bo'lgani uchun ham o'zi sanoqli bo'lgan. Lekin oxirgi paytlarda o'zingizlar ham xabar o'sha e'tiborga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, fohishalar qo'lga tushgani yoki aytaylik shunday qaynota yoki nogiron qizni zo'rlagan, shunaqa zo'rladi degan videolar ko'payib ketyapti. Bu nimaga? Bu albatta shunday voqea ko'payapti, aziz yurtdoshlar. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, bunday voqealar endi hattoki oldini olish maqsadida albatta YouTube'larda, televideniyalarda ham chiqib muhokama qilinyapti. Bilmadim, balki bu qiyomat alomatidir, balki uje mashina o'zi balki qiyomatga yaqinlashganidir, chunki bundan yomon narsani o'zi yo'q. O'z fota yoki o'sha o'z qaynota o'zini keliniga yoki o'zini qizini daji zo'rlayotganini ko'rib, to'g'risi alam qiladi. Bizi o'zbeklarimizda bunday holatlar juda ham ko'pda-ko'p kuzatilayotgani. Bunday holatlarni ko'rsatmaylik desak, aziz yurtdoshlar, yana bo'lmaydi, betta ko'payaveradi. Chunki e'tibor bergan bo'lsangiz, bir paytlari geylar arasida ko'paydi. Ko'plab muhokamalar qilganimizdan keyin odamlar sal bo'lsa ham uyalib qo'rqib qoldi, geyligini ko'rsatgani, keyligini o'sha olib chiqqani. Chunki TikTokda ko'pchilik bilsa kerak, juda ham bunday holatlar ko'p kuzatiladi. Haligacha ham bor, ularga like bosiladi, ularni qo'llab-quvvatlaymiz. Hezalak yoki o'sha gey bolalar, hattoki translar ham, yangi transchalar ham chiqib, "Men palon shahardanman, men piston shahardanman" deb bezayotganini o'zimiz O'zbekistonda ko'p ko'rdim shaxsan o'zim ham, va hayron bo'ldim. Undan tashqari katta yoshga ayollar o'zi o'sha qilig'iga to'g'ri kelmaydigan ishlarni olib chiqyapti. Xullas, internetdan to'g'ri foydalanmayotganlar ko'paymoqda. Va bu narsani o'sha olib chiqqan sarimiz qasdur ma'noda oldini olayotganimiz sezilarli darajada bilinmoqda. Shuning uchun bu narsani to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Va albatta o'zingizlarni sizlar ham qo'rqmasdan chiroyli fikrlarni kommentariyga yozasizlar degan umiddaman. Chunki sizlar bilan biz bu narsani to'xtata olamiz. Siz bilan biz bu narsaga chek qo'ya olamiz. Aziz yurtdoshlar, albatta qandaydir taklif yoki fikrlar bo'ladigan bo'lsa, yana kommentariyaga murojaat qilishingiz mumkin. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Doim xizmatdaman. Ko'rishguncha xayr, o'zingizlarga ehtiyot qilinglar. E'tibor uchun, poddeshka uchun kattakon rahmat, ayniqsa obuna uchun minnatdorman. Sog' bo'linglar.